2019 yılda ishlab chiqarilgan Galdagi Nexus 3 avtomashinamiz. 4 ta balalar hammasi yangi deyapti. Pozitsiyasi 2-chi pozitsiya deydi. Yon taraflardan ko'rinishlarini avtomashinani bir ko'rsatib o'tamiz, balon holatlari bilan tanishtiramiz. Nimaga mejika yoki boshqa narsalar yo'q. Yurganini sirasi ko'rib olamiz mashinani. 43586 km masofani bosib o'tdi mashina. Turkiyaga salom. Turkiyaga Asrorga, Behruzga, Akbarga, Nurbekga, Xurshid og'aga. Nexia 1'lardan so'ragan akalarimizga 1998 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashina. Yonqingan shunda. Birorta strashni udarlari yo'qmi? Udarlari yo'q, chiqayapti. Narx qancha degan buni? 3200 Nexia 2 qatorda ko'rsatishdan davom etamiz akalar. Galdagi Nexia 2 2009 yilda ishlab chiqarilgan. Yonqinlarini ko'rinishlarini bir ko'rsatib o'tamiz, keyin qolgan ma'lumotlarga o'tamiz. Yo'q, bo'ldi, hozir. Polnisi shunga bo'lgan ekan avtomashinani mana ko'rib turamiz. Oldik kirolarda krasta bor. Ichiga o'tmagan, hamma taraf toza qolgan. Keladigan bo'lsak, super salon. Mana salonlarda eshiklarda nima oyna ko'tarib tushirishlari, elektroprivodda politlarimiz bor, chexol bormi? Chexollari ham bor. Baribir mana Nexia 3 ta avtomat korobkasini ko'rgan akalarimiz uchun 2019 yilda ishlab chiqarilgan avtomat korobkadagi Nexia 3. Ol bormi? Variantga bor. 3 oygacha varianti bor. Boshida ko'proq bersa-da. Vas Park so'ragan akalarimiz uchun 2011 oxiri, 2012 desa ham bo'ladi. 2011 dekabr oyida ishlab chiqarilgan Spark avtomashinasi. 2019 yilda ishlab chiqarilgan Galdagi Nexia 3 avtomashinamiz. 4 ta balonlar hammasi yangi deyapti. Pozitsiyasi 2-chi pozitsiya deydi. Yon taraflardan ko'rinishlarini avtomashinani bir ko'rsatib o'tamiz, balon holatlari bilan tanishtiramiz. Yumshoq balonlar taqilgan. Xo'p, balon 185 ga 70, 14 li diska balonlar. Balonlar mana ko'rinishi haqiqatan ham yangi balonlar. Salon ichki qismini tanishtirib o'tamiz. Eshik apshka qismlari ko'rinishlari mana bunaqa. Holatda poligimiz ham bor, chexolimiz ham bor, baram o'rnatilgan. Audio sistemalar o'zini audio sistemalari o'zgartirish kiritilmagan. Mejika yoki boshqa narsalar yo'q. Yurganini sirasi ko'rib olamiz mashinani. 43586 km masofani bosib o'tibdi mashina. Xo'p, orqasini ochib olsak, sirasi. Shunga bo'lmagan mashina. Xo'p, mana eshik apshka qismlari, orqa taraflarining ko'rinishlari kolonkani yaxshi ko'rsatyaptimi? Chunki muzika bo'lyapti ekan, avtobusga tushib qolishi mumkin, to'g'ri tushunasiz lekin. Yon qismlarining ko'rinishlari, orqa tarafini ochib olsak, orqa tarafida mana temir metan gaz balonlari ustanovka qilingan. Xo'p, orqada choklarining ko'rinishi, mana chok qismlari ko'rinishlari. Zapaska joyidamiz ekan, so'raymiz oldir, zapaska haqida ham. Xo'p, yon qismlardan mana ko'rinishi mashinani. Xo'p. Bunda zapaskasi yo'q ekan, a? Bormi o'zi uyda? Beramiz, soyib beramiz. Zapaskasi bor, atak bor, qo'shib beriladi. Kraskasi qanday ekan? Hozir kraskalar top-toza, chiqaray, kraskasi. Qayerdan mashinasi? O'zimiz Surxondaryo Denov. Surxondaryo Denov avtomashinasi. Narxi buni? 90 million. 90 aytilar, bermaganingiz? Bermaganimiz 82. 82 ga beramiz. Variant bor. Ham bir sim eksim yetmasa kutamiz. Ha, ozroq yetmay qolsa 1-2 oy kutsa bo'laradi. Telefon raqamingiz aka? 91. 91 kodi bilan. 575 8801 raqamlariga bemalol qo'ng'iroq qilib bog'lanaverasiz sizlar. Mana Nexia 2 so'ragan ekanlarimizga 2013 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Moviy rangda ko'rinishlari. Motorlar 1.6 motorlar, rulla gidravlika variantidan avtomashinani. Balon holatlari yumshoq balonlar taqilgan, 185×65 14 lik diska balonlar. Salon ichki qismiga keladigan bo'lsak, super salon. Mana salonlarda eshiklarda nima oyna ko'tarib tushirgichlari, elektroprivodda politlarimiz bor, chexol bormi? Bor. Chexollari ham bor, bar o'rnatilganmi? O'rnatilgan. Baram bor, bar o'rnatilgan. Yurgan qancha ekan? 398 000 km ekan, mana ko'rindi. Audio sistemada o'zgartirish bor. Pioner magnitofon qo'yilgan ekan, mana. Bundan tashqari bu yerda ham o'zgartirish bor, skorochkalar bor. Video registratorimiz ham bor, mejikarimiz ham bor ekan. Orqani ham bitta bosib o'rsak ekan. Bo'ldi, orqani ochsak bo'ldi. Bu taraf ham qulf ekan. Ochilmayapti. Bo'ldi, bo'ldi. Tushunarli. Orqani ham ochib olmayapti ekan. Bu taraf ochiladimi, xatiyabi? Bu ham ochilmayapti. Ha, mayli. Orqa taraf. Buni ochilish shartmi?
Kalp bilan bilsa ham ochiladimi? Hozir ochaylik. Ana ochildi pul bitta. Xo'p, metammaga. Yuztalik temir metam mana. Ko'rinishlarini ko'rib turibmiz. Xo'p. Zapaskalar balon kulish damkara joyida. Choklar chirmagan, choklarida chirib qolgan joylari yo'q. Yaxshi, kraskasi qanday ekan aka? Bitta eshigida bor, qaysi tarafda eshigida? Mana bunda, orqa o'yin eshigidan, oldidan bunda. Bu eshikda ozroq kraskasi bor ekan, qolgan joy toza. Ichiga o'tmaganmi? Ichiga o'tmagan, hamma tarmoqni yaxshi. Qayerda mashinasi aka? Oltinsoy aka. Narxi qancha aytasiz? 58 aytasiz. Bugun bermaganingiz bo'ldi. Qanchaga bermadingiz? 50 ga bermay turibsiz. Variant bormi aka? Variant yo'q, faqat naqdga. Barterchi birorta mashinaga. Unga ham yo'q, faqat naqdga. Telefon raqamingiz? 97 kodi bilan. 730 32 92 raqamlariga bemalol qo'ng'iroq qilib bog'lanaverasiz akalar. Mashina yoqqan bo'lsa sizlarga. Vas Park so'ragan akalarimiz uchun 2011 oxiri, 2012 desa ham bo'ladi. 2011 dekabr oyida ishlab chiqarilgan Spark avtomashinasi. Yon qismlaridan ko'rinishlarini ko'rib o'tamiz mashinada akalar. Xo'p, motor qismlari ko'rinishlari mana. Motorlariga hamma tomoniga javob. Motor xadovoy korobka hech qayerda hech qanday kamchiligi yo'q mashinada. Balonlar o'rtacha normal sostenada turibdi. 14 lik diska balonlar taqilgan. Xo'p, eshik apshiga qismlarini ko'rib turamiz akalar. Eshik apshiga qismlarida hop poligimiz ham bor, chexolimiz ham bor, baram o'rnatilgan audio sistemalarimizni ko'rinishini ko'rib turamiz. Yurgani 190 000 km tashkil etyapti. Bundan tashqari tarbiyadan ustiga mana bunaqa narsalar ham qo'yilgan. Ha, ochamiz hozir. Mejikar, pejikar unday narsalar bormi mejikar? Mejikar ham o'rnatilgan. Ha, mejikar ham o'rnatilgan ekan mashinada. Video registrator yo'q-a? Video registratorimiz yo'q. Orqa qismlardan ko'rinishlarini ko'rib turamiz akalar. Xo'p. Orqasini oldim. Aka shunday ko'rib o'ringlik orqasini. Yo, orqada mana metan gaz balonlar sunka qilingan. Mana pastida ko'rib tursizlar. Bizda zapaskalarimiz bor. Kraskalari uncha-muncha har xil joyda petnosi bor ekan. Ata kraskasi o'zi toza. Hech qanday kamchiliklari yo'q kraskasida. Xo'p, yurganini aytdik, kraskasini aytdik. Termizda mashinasi. Narx qoldi bitta aytilmagan. Narxi 49 deyapti, savdosi bor. 49 aytilyapti, savdosi bor. Bugun bermaganingiz bo'ldi? Bugun 42-300 ga bermadim, ozroq bor bo'lsa. 42-300 ga berilmadi, sal o'tsa albatta berib yuboriladi. Variantga yo'q deyshtda, faqat yetmay qolganini ozroq kutib tur. 1 oy 20 kunga. Variantga ham ko'ramiz, agar puli yaxshiroq bersa, agar uni ham ko'ramiz. Ha, gaplashib ko'rsa bo'lar, pulni sal ko'proq bersa boshidan. Boshidan ko'proq bersa gaplashamiz. Ha, gaplashib ko'rsalar. Barter? Barter uni ham bir o'ylab ko'ramiz. Uni ham o'ylab ko'ramiz. Telefon qilsa qolgani 99 lik 422 0286 Shavkat ismi. Aha, ismlar Shavkat akamiz, bemalol qo'ng'iroq qilib bog'lanaverasizlar. Mana Nexia 3 ta avtomat korobkasini so'ragan akalarimiz uchun 2019-yilda ishlab chiqarilgan avtomat korobkadagi Nexia 3. Oldi radiator panjaralarini ko'rinishini ko'rib turibsiz, sal o'zgartirilgan pokolenya metallari bilan birgalikda motor ko'rinishlarini ko'rib turibmiz. Balonlar komikli diska balonlar, saka diskalarda turibdi. Xo'p. Salonchiga qismiga kelsak, salonda mana ko'rinishlarini ko'rib turibmiz. Eshik apshiga qismlari. Poliklarimiz bor, chexollarimiz o'ziniki, bar o'rnatilmagan avtomat korobkadagi variantidan audio sistemalar ko'rinishini ko'rib turibmiz akalar. Xo'p, sirasi yurganiga bir nazar. Bitta nazar solsak, 45 000 km masofani bosib o'tgan. Mejikar pultlar o'rnatilgan. Mana mejikar ham ko'rindi. Xo'p, salonda atay boshqa o'zgartirishlarimiz yo'q. Orqasi ochiq ekan mashinada. Shunga yo'q, lekin yopilishlari juda ham yengilgina eshikdir. Mana yon taraflari, orqa eshik apshi qismlari yo'q, boshqasi. Orqada mana pardalar bor. Pardaga albatta ruxsat bor, bemalol taqib yursak bo'laveradi pardalarini. Xo'p, yon qismidan mana ko'rinishlari. Xo'p, temir metan 4-pokolenya. Mana orqada ish
Zapaskalar hammasi o'z o'rnida. Choklar albatta chiqmagan, chunki hali yangilik mashina. Yon qismida mana ko'rinishini ko'rib o'tdik. Narxlari haqida hozir so'raymiz. Narxini qancha aytdingiz aka? Ekranning o'zi 5 million turadi. Yerni tutmaydan. Nexin 7000 balon. Mana zavod qiladigan nimasi bor, izikar. Mejikarlar bor ekan. Hamma narsa. Narxini qancha aytgansiz? Kraskasiga javob. Motor. Narxi. Motor. Ha, yo'q, ochilmaydi, 45 ming yurgan. 95 ming yurgan. 90 aytilyapti. Hoz qanchaga so'rashdi aka? 80 bilan 83 millionga unaga Nasega so'radi. Ha, 83 million Nasega so'radi. Ha, o'zi variant bormi yo'qmi? Bor, bor. Variantga bor. 3 oygacha varianti bor. Boshidan ko'proq bersa-da. Boshidan ko'proq berishsa. 85 million. Telefon raqamingizni ayting aka. 90 biz o'lim olib ketgan halol sizga. Telefon raqamingizni aytib qo'ying. 91-908-0077. Bermayman. 91-908-0077 raqamlariga qo'ng'iroq qilasizlar akalar. Nexi 2 la qatorda ko'rsatishdan davom etamiz akalar. Galdagi Nexi 2-miz 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Yon qismlarining ko'rinishlarini bir ko'rsatib o'tamiz, keyin qolgan ma'lumotlarga o'tamiz. Yon qismlarining ko'rinishi mana shu holatda akalar. Motorlarga kelsak, motorlar 1.6 motorda super konsentrator variantdan konsentratorlashdimi aka? Hamma ishlaydi. Hamma joyi ishlaydi, hammasi soz holatda, tayyor. Shunga qilingan. Ha, bu hozirlar ko'rib o'tamiz. Balonlar. Nu, hozirgina eskiroq, nu hali lekin xizmat qiladi. 185 ga 70 lik 14 lik diska balonlar taqilgan. Salon ichki qismiga kelsak. Salon ichki qismida. Super salon eshik afshi qismlarini ko'rib turamiz. Poligimizdan bor, chexolimizdan bo'ladi, normal. Bar o'rnatilgan avto sistemalarimizni ko'rinishlarini ko'rib turamiz. Yurgani qancha ekan aka? 4 kuruk. 4 kuruk yurgan ekan. Xo'p, yaxshi, hozir. Tarpeda ustiga mana bunaqa matolar qo'yilgan. Mejikar pultlar o'rnatilgan mashinaga. Bo'ldi, hozir. Polnosti shunga bo'lgan ekan avtomashinada, mana ko'rib turamiz. Eshik afshi qismlari, orqada kolonkalar, mana o'zining kolonkalarimi? Yo'q, o'zinikimi bu kolonkalar aka? O'zinikiga radnoy kolonkalar. Yon qismlarda mana ko'rinishlarini ko'rib turamiz. Temir beton gaz balonlar o'rnatilgan mashinaga. Taglarigacha hamma taraf shunga bo'lgan, zapaskalar hammasi o'z o'rnida turibdi. Kraskasi haqida ma'lumot berib yuboring aka. Oldingi kirlarda kraska bor. Ichiga o'tmagan? Yo'q. Hamma taraf toza qolgan, ha? Motor hadoy kamchiligi yo'qmi? Hamma taraf konkretni kamchiligi. Qayerdan mashina? Aha, faqat balonni qo'yish kerak. Uzunda mashinasi. Narxi qancha bo'ladi aka? 45 kam bor. 45 kam bor. Bugun bermaganingiz bo'ldi? Kelishamiz. Bugun chalay pastga emas. Ha, bugun bermaganingiz bo'ldi? Ha. Qanchaga bermadingiz? 43 bor. 43 oxirida bermadingiz. Variant bormi aka? Kelishamiz. Kelishsa bo'ladi. Hozir miqdorlari bo'lsa. Ha, variantga misol uchun sizga qancha puli bo'lsa, qolganini kutib tura olasiz. Kelishamiz, telefon qilsin hozir. Yo'q, misol uchun bundayda, hozir kelishamiz desiz-ku, 1000 dollar puli bor odam sizni bezovta qilishi mumkin. Shuncha siz aytsangiz, mana shunchadan baland bo'lsa telefon qilsin desiz, shunday. 1000 dollar baland bo'lsa telefon qilamiz. 2000, 3000 bo'lsa telefon qilaversan. 2000 bo'lsa. 2000 bo'lsa telefon qilsin. Bemalol. Kelishamiz. Kelishsa bo'laveradi. Telefon raqamingiz 99-lik 99-lik 032 53 53 raqamlariga bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar. Skoretkalarga salom. Turkiyaga salom. Turkiyaga Asrorga, Behruzga, Akbarga, Nurbekka, Xurshid og'aga. Ana Turkiyada Rashidegirga Deno mashina bozor deysiz. Bo'ldi, o'chiring. Mana shu joy chiqadi aka, tushuna chiqadi. Bo'ldi, gap yo'q. Nexia 1lardan so'ragan akalarimizga 1998-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi. Yon qismidan bir-bir ko'rsatib o'tamiz mashinani, undan keyin qolgan ma'lumotlarni asosan aytib o'tamiz. Sariq rangda taksi qilish uchun tayyor avtomashina. Har doimgidek motorlar Sonus motorida turibdi. Rullar gidravlika 5 konditsioner variantidan mashina. Balonlar holatiga kelsak, 185 ga 70 lik 13 diska balonlar taqilgan, balon yangidek turibdi, holatlari normal. Xo'p, eshik afshi qismlarini ko'rishing ko'rib turamiz. Xo'p, poliglarimiz bor, chexolimiz o'zi bo'ladi. Normal holatda turibdi, lekin sizlar ozroqgina charchab qolgan ekan. Avto sistemalar ko'rinishi yurgani 870 1000 km masofani bosib o'tgan mashina. Xo'p. Orqasini ochdik. Shumka yo'q mashinada. Orqa taraf eshik afshi qismlari mana ko'rinishlari, kolonkalar ko'rinishlar, bu ko'rinadigan manzaralarni ko'rsatib o'tdik deyarli. Mana yon taraflaridan Nexia'ning ko'rinishi. Orqasi ochildimi, ochilmadi, qayta botish kerak. Mana yon tarafdan ko'rinishi. Aka, knopkani bir bosib yuborasizmi? Ichidagi knopkani. Mana
Kalit bilanmi? Ha. Oching. Bu taksiga ruxsati ham bormi aka? Qildirtiraveradi. Ha, qildirtiraveradi. Xo'p, temir metan gaz balonlari ustanovka qilingan. Chok qismlarini bir-bir ko'tarib ko'ramiz. Mana chok qismlari, ko'rinishlari 5 umka qilingan mashinaga. Xo'p, buni qarang. Taksi qilish uchun kraska qilingan, shunday-a? Birorta strashni udarlari yo'qmi? Yo'q. Udarlari yo'q hech qayerda. Narxi qancha bo'lgan buni? Shu 32 bo'lsa beramiz. 32 bo'lsa beramiz deysiz. Bugun so'raganlar qancha so'rashdi? Eng kam 30 million so'radi. 30 million so'radi, bermadingiz. Varianti bormi aka? Yo'q, variant yo'q, naqdga. Faqat naqdga kelishsa bo'lardi. Barter birorta mashinaga? Ha, barter. Barter bo'lsa kelishib bo'lar. Qayerda mashinasi edi? Shu Denovdagi. Denovda o'ziniki. Telefon raqamlaringiz? 91. 91 kodi bilan. 575. 575. 88. 88 00 mi? 01. 88 01 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanaverasizlar.